Hozir bahor fasli bo'lganligi uchun vitaminlarga boy ko'katlardan iste'mol qilamiz. Ba'zida ko'katlarni ko'proq xarid qilib qo'ysak, tezda so'lib qolishi mumkin. Biz esa uni so'lib qolishini oldini olish uchun qo'l sochiqchamizni qo'llab olamiz. Mana qo'llab oldik. Va buni yoyib ko'katlarimizni ichiga solib, o'rab qo'yishimiz mumkin. Endi buni muzlatkichga qo'yib, 1 hafta davomida so'lishini oldini olishimiz mumkin. Sizga ham shu uslubdan foydalanishni maslahat qilaman. Men uyda doim bo'sh bo'lgan paytlarimda har xil shirinliklar pishiriqlab pishirib turaman. O'shanda men ba'zida tuxumni hammasini chaqib qo'ygan bo'laman, lekin mana retseptim bo'yicha tuxumni sarig'i bilan oqi alohida bo'lgan bo'ladi. Uy sharoitida tuxumni oqidan sarig'ini ajratib olishni sizlarga hozir ko'rsatib bermoqchiman. Buning uchun bizga ichimliklardan bo'shagan bo'sh yelim idishimiz kerak bo'ladi. Hozir sizlarga mana shu yelim idishida qanday qilib tuxumni sarig'ini oqidan ajratib olishni hozir sizlarga ko'rsatib beraman. Bu uchun yelim idishini ozgina qisib olamiz. Tuxumni sarig'ini ustiga qo'yganimizda, qisganimizda qo'yib yuboramiz va shu holda ajratib olamiz. Mana juda ham oson. Mana ko'rib turganingizdek, tuxumni oqini sarig'idan yaxshi ajratib oldik. Sizlarga maslahat beraman. Garchi bu maslahatim oshxonaga taalluqli bo'lmasa ham, tishimiz ko'rkam bo'lish uchun juda ham foydali. Tishlarimiz oppoq va chiroyli bo'lish uchun men sizlarga yaxshi maslahat bermoqchiman. Buning uchun bizga faollashtirilgan ko'mir va tish pastasi kerak bo'ladi. Aktivirni uglini kukun shaklida maydalab, mana ezamiz. Bunday qilib va ichiga tish pastasini o'zgina solamiz. Mana soldik. Endi aralashtiramiz. Mana bu shaklda bo'lib qoladi. Mana shu aralashmamizni tishlarimizni yuvganimizda oppoq va go'zal ko'rinishda bo'ladi. Bu aralashmamizni yopiq holda saqlashimiz kerak. Aziz uybekalarimiz, bilamizki bizning xonadonlarimizga har doim mehmon juda ham ko'proq tashrif buyurganligi sababli biz uyda salat qilmoqchi bo'lsak, bizning uyimizda mayonezimiz bo'lmay qolishi mumkin yoki tugab qolgan bo'lishi mumkin. Biz bundan hech qachon afsuslanmaymiz. Oson usulda mayonez tayyorlashni sizlarga hozir ko'rsatib beraman. Buning uchun bizga tuxum sarig'i, garchichnitsa va oddiy o'zimizdan ishlatadigan smetanamiz kerak bo'ladi. Hozir men sizlarga tayyorlash uslubini ko'rsatib beraman. Buning uchun biz tuxumni sarig'ini oqidan ajratib olamiz. Pishgan tuxumni va vilka yordamida tuxumimizni maydalab ezib olamiz. Tolqon shakliga keltirib olamiz. Mana tuxumimiz tolqon shakliga keldi. Endi biz bunga ozgincha garchichnitsa qo'shamiz. Va smetanamizni qo'shamiz. Yaxshilab yana bir massa holatiga kelguncha aralashtiramiz. Aziz uybekajonlar, mana mayonezimizni o'rnini bosuvchi xushta'm tamga ega massa hosil bo'ldi. Bunga o'zimizdan tabimizga ko'ra limonni siqib sosigan bo'ladi, ziravorli sosigan bo'ladi. Ko'katlar solib, bemalol salatimizga ishlatsak bo'ladi. Bundan o'zingizlar ham foydalanib ko'ringlar, ta'miga baho berasizlar.